Dunyoning eng boy kutubxonasi sanalmish Britaniya kutubxonasi pandemiya vaqtida yopilgani sabab bir qator noyob qo'lyozmalarni virtual ko'rgazmaga qo'ydi. Jahonning istagan joyidan kutubxonaning saytiga kirib, ularni varaqlab ko'rishingiz mumkin. Endigina ko'rgazmaga qo'yilgan asarlar orasida Boburnoma ham bor. Bu qo'lyozma Boburning nevarasi Akbar buyrug'i bilan 1589-yilda Chig'atoy turk tilidan forschaga qilingan tarjimasi bo'lib, Voqiyati Bobur deb nomlanadi. Buyuk sarkarda va adibning tarixiy voqealar, inson tabiati, madaniyat hamda Markaziy Osiyo va Hindiston topografiyasi borasidagi kuzatuvlari bu kitobda ajoyib illyustratsiyalar bilan tasvirlangan. Kitobni o'qiy olmasangiz ham, undagi Boburning taxtga ko'tarilishi, u olib borgan janglar, saroy hayoti aks etgan suratlarni tomosha qilish ko'zingizni quvontiradi. Britaniya kutubxonasiga ko'ra, bu Hindistondagi Mo'g'ul hukmdorlari davridan bugungacha saqlanib qolgan juda kam sonli qo'lyozmalardan biri. Aytish joizki, Boburnomaning Chig'atoy tilidagi nusxasi ham Britaniya kutubxonasida bor, ammo hozircha u saytga qo'yilmagan. Virtual kitoblar orasida Amir Temurning yana bir avlodi, uning nevarasi Jaloliddin Iskandar Sulton ibn Umar Shayxga tegishli kitob ham bor. Tasavvur qiling, o'zingiz sevgan rivoyatlar u hadislar, she'r va miniatyuralarni kichik bir kutubxona shaklida yoningizda har doim olib yurish imkoni bo'lsa. Bu kitob Iskandar Sulton uchun ana shunday majmua bo'lgan. 1410-yilda u o'z yuragiga yaqin bo'lgan asarlarni bir jildga jamlab, javohirdek mitti miniatyuralar bilan bezatishni buyurgan. Unda Amir Temur nabirasi o'qishni sevgan munajjimlik, kimyo, ixtirolar, islom qoidalari va boshqa ko'plab matnlar o'rin olgan. Kutubxona saytida endi 12-chi asrdan saqlanib qolgan o'ta noyob Qur'oni Karimning nusxasini ham varaqlab ko'ra olasiz. Sulton Baybars Qur'oni deb nomlangan bu muqaddas kitob nusxasi Qohirada 12-chi asr boshida Mamluk sultoni Rukun al-Din Baybars al-Jashnagir buyrug'i bilan oltin harflarda bosilgan. Hattotlikda bu butun boshli Qur'onni ko'chirishning noodatiy usulidir. Chunki ungacha odatda faqat sarlavhalar oltinda yozilgan. Badavlat odamlar orasida Qur'onni 30 jild etib ko'chirish rusum bo'lgan, ammo bu nusxa 7 jilddan iborat va saytda uning bir nechta varaqlarini ko'ra olasiz. Ko'rgazmaga qo'yilgan noyob asarlar orasida Leonardo da Vinci'ning 2 kitobi, Jane Austen, William Blake asarlari, Yahudiy va Nasroniy muqaddas matnlar va dunyodagi eng qadimiy kitob nusxasi, Buddaviylarning Olmos Sutra kitobini ham ko'ra olasiz. Britaniya kutubxonasining Markaziy Osiyo turk tillaridagi kolleksiyasida 4,5 ming kitob, jurnal va gazetalar hamda 200dan oshiq qo'lyozmalar saqlanadi. Men o'tgan yili bu kolleksiya kuratori Michael Erdman bilan u bebaho majmua haqida suhbatlashgandim. Britaniya kutubxonasida noyob bir kolleksiya bor. U yerdagi nafaqat kolleksiya noyob, balki bu kolleksiyani boshqaradigan kurator Michael Erdman ham bir noyob shaxs, chunki u o'zbek tilida gapira oladi, kanadalik bo'lishiga qaramasdan. Michael, sizdan avvalo so'rasam, sizning Britaniya kutubxonangizda qanday O'zbekistonga bog'liq, O'zbekistonning tarixiga bog'liq qo'lyozmalar va kitoblar bor? Bizning kolleksiyada ham tarixiy, ham zamonaviy kitoblar va jurnallar bor. Bizning kolleksiyada ham o'zbekcha, ham chag'ataycha yaklaşık 1000 kitoblar bor. Ama ham 1000'ga yaqin, ha. Ama ham 30 manuskriptlar var. Özbekçe ya da Çağatayçlı tarihi 15. yüzyıldan gelen manuskriptlar var. 15. asırdan beri saklanıp kolyetken kolyazmalar var. Ha, dürüst. Ve hem de jurnallar var. Sovyet zamanından gelen kıska ama küp ehemiyetli toplam var. Bizning kutubxonamizda. Hozir mana bu yerda gap ketdi. Hatto Amir Temurning g'alabalari haqidagi zafarnoma ham Britaniya kutubxonasida saqlanar ekan. Ha, undurus, ama o bir farscha, fars tilida yozilgan zafarnomadir. Ama bizning kolleksiyada ham Boburnomada Boburnoma bor. O Boburnoma Hindistonda o'rnatilgan, ama o Chag'atayshah bir asardir.